Nebi sallam aytadılar ki haslatan la tajtami'an fi abdin mu'minin. Al-bukhlu ve su'ul hulqi. İki hislet var. İki sıfat var. Mu'min adamda umuman can bo'lmasligi kerak. Yok. Birincisi bakhillik, ikincisi badiq hulqlik, yomon hulqli bo'lish. Ve bunga o'xshagan bakhiller dozaqqa kirishi to'g'risida, boshqa to'g'risidagi hadis şerifler nihoyatda ko'p. Mana shu oyatlar, hadisler, ulamolarimizning gapleri doimo yodimizda turishi kerak. Allah kimimizgadir bir mol bersa, mulk bersa, boylik, badavlatlik bersa, undan baxillik qilmasdan avvalo o'zimizga, oilamizga, mahalla ko'ydagi yaqinlarimiz, qarindosh urug'larni silayi rahmiga, undan keyin qo'ni-qo'shnilar, muhtoj birodarlarimiz, opa-singillarimizga qo'ldan kelganicha sarflasak, qoladigani shu. Aytiladiki, mol to'pladi birov. Sarflagani bizni o'chog'imizda ketdi deydi. Ketdi-da, birovga berdi, ketdi. Qolgani turibdi. Aslida o'zi teskari. Teskarisi senga foyda berib, doimiy ravishda oxiratingda ham manfaat bergani berib o'rganing. Bu qolgani juda bo'lsa merosxo'ringa qoladi xolos. Merosxo'ring nima qiladi, uni hali Xudo biladi. Ana biz o'shunaqa sathiy o'zimizni oddiy ojizona o'lchovimizdan burilib Allohning o'lchoviga, shariatning o'lchoviga, Qur'onning ko'rsatmasiga, Rasul akram alayhisolatu vasallamning tavsiyalariga harakatda bo'lishimiz kerak ekan. Baxillikni ilojini qilish ulamolarimiz tarafidan, ruhiy tarbiya ustozlarimiz tarafidan yaxshilab yo'lga qo'yilgan. Baxillikni o'zida sezgan odam shu to'g'risidagi oyatlar, hadislarni deydilar ulamolarimiz takror o'qisin. O'zida mana shu baxillik sifatlarini sezdimi, shuni yo'qotishga harakat qilsin. Baxillik sifati, ya'niki shu qalbdagi dard, xastalik, nuqsonlarni uni teskarisi bilan davolanadi. Baxillikni o'zida sezdimi, o'zini majburlab saxiylikka undasin. O'zi xohlamasa ham shu yulib olganday qilib bo'lsa ham birovlarga bir narsalarni berishni nima qilsin? Joriy qilsinki, keyin borib-borib osonlik bilan beradigan darajadagi saxiyga aylansin.